O'tgan yilda So'x tumanida 2 ko'tarmali qayroq nasos stansiyasi qurilib, 211 metr balandlikka ob-havo chiqarildi. Natijada qayroq massividagi 1440 gektardan ziyod yaylov yerlar uzlashtirilib, foydalanishga kiritish imkoni yaratildi. Tuman hokimligining ma'lumotlariga ko'ra, qayroq massividagi 642 gektar yer maydonida malina, 141 gektarida yong'oq, 186 gektarda olma, 21 gektar yer maydoniga nok, 25 gektarda pista, 40 gektar yer maydonida esa dorivor o'simliklar hamda 25 gektar da tut plantasiyasi tashkil etilishi va yetishtirilishi ko'zda tutilgan. Shuningdek, ushbu bog' maydonlari qator oralariga boshoqli don, kartoshka va sabzavot ekinlari ekiladi. Bugungi kunda birinchi bosqichda 200 gektar yer maydoni tanlab olinib, malina plantatsiyasi tashkil etish uchun yer maydonini uzlashtirish ishlari olib borilmoqda. Birgina qayroq massividagi yer maydonlarini uzlashtirish evaziga 3000 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Qayroq va jabhay massivlariga suv chiqarish darhaqiqat suxliklarning azaliy orzusi edi. Hayrolda hiç kimse hayallik yan kemesedi bu su çıkarış ümitge. Bana bir 1500 gektarga su çıkarı verdi. Hıda hayrı versin prezidentimizdi. Prezidentimizdi bitti kararı bilen. Ana su çıktı, orzular uşandı. Dar haqiqat bugün So'x tumaniga kelsangiz, afsonalar haqiqatga aylanganiga guvoh bo'lasiz. Biz turgan joy tog'ning cho'qqisida Jafpaya mavzesi deb ataladi va bu yerni o'zlashtirish so'xliklarning azaliy orzusi edi va prezidentimizning qarorlari bilan bu yerlar o'zlashtirildi. So'x daryosidan tog'ning cho'qqisiga suv chiqarildi. Jafpaya massividagi 2000 gektardan ortiq yer maydonini o'zlashtiramiz va bu yerga So'x daryosidan suv tortib chiqaramiz deganda hech kim ishonmagan edi. Biroq bugun tog' cho'qqisida joylashgan bepoyon dalalarga suv chiqarib, o'rik bog'i barpo etildi. Hududda tomchilab sug'orish tizimi o'rnatildi. Yangi o'rikzor 50 sotiqdan lotlarga ajratilib, kooperatsiya usulida mahalliy aholiga, ishsiz yoshlarga ajratib berildi. Mana Jafpaya massivimizdagi azaldan bo'sh turgan yaylov bo'lib turgan yer maydonlarni Jafpaya nasos stansiyasini qurish orqali o'zlashtirish ishlari amalga oshirildi. Jafpaya massivimizga 19 milliard mablag' sarflanib, 5 kilometr uzoqlikdagi 220 metr balandlikka suv chiqarildi. Bugungi kunda o'sha suv chiqqan Jafpaya massivimizdagi birinchi bosqichda 210 gektar yer maydoni tanlab olinib, o'zlashtirib, hozirgi kunda bog' qilindi. Ushbu bog' maydonlarimizda 50 sotikdan lotlarga bo'lib 400 nafar shu hududdagi birinchi sektor hududdagi G'aznov, Qalacha, Sohibkor, Tul mahalla fuqarolari yig'inlaridagi aholini shu daftarga kirgan muhtoj, yer ehtiyojmand oilalarga ajratib berildi. Bog' maydonimiz resurs tejamkor texnologiya, ya'ni tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy qilgan holda tashkil qildik. Bu tomchilatib sug'orish texnologiyasi yangi o'sha intensiv bog'imizga juda ham katta bir o'zini natijasini berdi. Mana shu ko'rib turgan membrana hovuzimiz uzunligi 80 metr, eni 60 metr, ya'ni 80ga 60, chuqurligi 6 metrni tashkil etadi. Bunda qaribki 30 ming kuba metr suv sig'adi. Nima uchun aynan bu yerda o'rikzor tashkil etildi? Ushbu Jafpaya massivimizda o'rikzor tashkil etilishidan asosiy maqsad shu hududda tabiiy tuproq iqlim sharoiti o'rik yetishtirishga, o'rikdan yuqori hosil olishga juda ham imkoniyatlar katta. Bundan tashqari shu mashhur hududdagi aholimizni o'rik yetishtirishiga, undan oladigan mahsulotni, o'rik mahsulotlarini quritishga, ularni saqlashga juda ham katta tajribalar mavjud. Tizim bo'ldiki, yerni o'zlashtirib, ko'chatini aholini o'zi bilan birga ekib, tagiga tomchilatib sug'orish joriy qilib, tayyor holda topshiryapmiz. Fuqarolardan endi qiladigan ishlari ushbu qabul qilib olgandan keyin yerda qator orasiga o'zlari ehtiyoji uchun oziq-ovqat bo'ladigan ekinlar, ya'ni sabzavot, hozir biz tavsiya qildik, bu hududda bo'ladigan ekinlar tarvuz, oshqovoq, dukkakli ekinlar, moyli ekinlarni ekib, hozirda ekinlarni, ekkan ekinlarini parvarish qilinyapti. Jami qancha yer mavjud bu yerda? Mana birinchi bosqichda 200 gektardan oshiqroq yer uzlashtirildi. Yana uzlashtiriladigan yerlar bormi bu hududda? Albatta, juda ham yerlar ko'p. Mana shu ko'rib turgan hozir adirni orqasidan 170 gektar, mana kirishdagi ko'rib turgan yerda ham 30 gektar, jami 1000 gektarga yaqin yangi uzlashtiriladigan yer maydonlari mavjud.
Mazkur urikzordan 50 sotiq olishi hisobiga oilasining 5 nafar a'zosi band bo'lgan Toshmajon Hamroyev davlatimiz rahbarining e'tibori bilan tumanda ulkan ishlar amalga oshirilayotganligi va bundan hudud aholisi mamnun bo'lib, mehnat qilish evaziga doimiy daromad manbayiga ega bo'lish imkoniyati yaratilganligini ta'kidladi. Yo'l holatga keltirib berishdi, biz daraxtlarni o'tkizdik. Suvlarni o'zlari hozir nima qilyapti? Biz endi oralariga misol luvyo ekdik. Hoş, qovun, torbuz, ko'chalardan hammasini davlat tomonidan shu nimalar tomonidan olib kelib berishdi. Shu biz faqat o'tkazdik xolosda, tayyor nima, mana nimalarni suvni ham o'zlari quyishyapti. Biz kelib shu qarab shu o'zimizga endi oshqovoq, shu luvyo shularda ekib oralariga nima qilib o'zimizga endi olamiz o'shalarda. Hech tasavvur qilganmidingiz shu Jafay massiviga bir kuni suv chiqadi-yu mana shunday bepayon dalalar uzlashtirilib, urikzor tashkil etishini? Yo'q. Bu endi shu vaqtgacha bo'lmaganda, ota bobolarim nechi asrlar buni orzu qilib yurganini hech chiqolmaganda endi. Shu prezidentimizga rahmat, mana shu bitta qarorlari bilan mana shuncha yerlar ochildi, ochilib endi xalq shundan foydalanib ish bilan bandi hammasi. Jafay massivida yer egasiga aylangan aholi vakillari har bir ko'chatni pastki qismidagi barglardan tozalash, o'rik qator oralariga oshqovoq ekish kabi ishlarni hamjihatlik bilan amalga oshirmoqdalar. So'x tumanida nafaqat yangi yerlarni o'zlashtirish, balki mahallalar infratuzilmasini ham yaxshilashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Davlatimiz rahbarining qarori bilan hatto tumandagi eng chekka qishloqlarda ham asfallashtirish ishlari jadal sur'atlar bilan olib borilmoqda. 50 yil, 60 yildan beri şu kuçalar asfalt buluşunu, su kelişini, içimli su kurduğumuz amalga oluştu. Rahmet prezidentimizde hiç çeke kusurda çeke kuçalar koymadı. Hamısı asfalt. Oxirgi 6 yılda mahallemizde bir qator katta katta obodon gerçilik işleri amalga oluşturuldu. Cümleden Kovu kuçası yakın 1 kilometre betonlaştırıldı. Mahallemizin Hazreti Ali kuçası tula asfaltlaştırıldı. Sebzor kuçası da ham hatta ki tağ bağrıda korulgan xonadonlarının kuçaları ham asfaltlaştırıldı. Bu olup borulgan işlerden biz mamnunuz. Tumanning Hushyor qishlog'ida qaribki asfaltlashtirilmagan ko'cha qolmagan. Ammo qishloq ahlini qiynab kelayotgan asosiy muammo bu ichimlik suvi masalasidir. Ushbu muammoni bartaraf etish maqsadida qishloqning 4 ta hududida tik quduq qazish ishlari olib borilib, undan 2 tasida qazish ishlari yakuniga yetdi. Natijada qishloqdagi 200 ta xonadon toza ichimlik suvi bilan ta'minlandi. Hushyor mahalla fuqarolari yig'in hududida 502 ta xonadon mavjud. 890 ta oila mavjud. Hozir bugungi kunda Hadiri Bola kuchamizda 108 ta xo'jalikda 100% ichimlik suv har bitta uyga kirgizib berildi. Mana Buston kuchamizda 100 ta xonadonga bugungi kunda ichimlik suv har bitta uylarga kirgizib berildi. Mana bugungi kunda xalq o'sha ichimlik suv 200 ta xonadon foydalanyapti. Hushyor xalqi ichimlik suv orqasidan aziyat chekib kelmoqda edi. Mana bugungi kunda prezidentimiz sharofati bilan bugungi islohotlarni samara natijasi bo'yicha eng chekka hududiga ham suv, ichimlik suv kirib keldi. Xalq bundan minnatdor. Bugungi kunda xalqimizni hayotdan rozi qilish yo'lida amalga oshirilayotgan ezgu va xayrli tashabbuslar, keng qamrovli islohotlar eng chekka va olis qishloqlardagi insonlarning ongi va qalbiga ham xuddi obi hayotdek singib, ularning real turmushida tub o'zgarishlar hosil qilayotganini bugun olis suhga kelsangiz yana bir marta his etasiz. Jahongir Sobirov, Mashhur Hasanboyev, Akmal Sobirov suh tumanidan maxsus O'zbekiston 24 telekanali uchun tayyorlandi.